فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا إن يأجوج ومأجوج مفسدون قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. في زمان المسلمين الإسلام والأمان الله تبارك وتعالى gerçek ses hem de sahada ve peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem gönderir ve sahabalarımız olsun. Ana bu günümüz Seyyid-i Eyyam olgen, Hacc-ül Mesakin olgen, mübarek cümle günü, mertelerimiz
اگر دولت روز بودن چهار اطراف که نظر سالا دیگر بسته باشد از سندن خودر به دیگر حالت به الله تعالی شده گذر بگرد من شو سیارمزن استقامت رو ایتگن اونو بسی ایتگن من شو سیارمزن یه روزن آباد داشتیم که دیوبینگن اگر Allah'ın bana şu mahlukatlarına, mahlukatlarına nispeten bir hürmetsizlik yapken olsak, onun kadrine yetmeyken olsak, onlarını uzlaştırıp eşli yapken olsak, bana bunun mahluki günlerine doğru
خوشحالدر. الله خوشحالیگنی یخشی کرد. الله پاکیزه زاددر. پاکیزلیگنی یخشی کرد. الله اوتا مهربان رحمدر زاددر. مهربانیگنی یخشی کرد. الله اوتا سخی زاددر. سخیلیگنی یخشی کرد. دیگر پیغمبرمیز صلی الله علیه و آله Haqiqatda aslida mana shu zikr qilingan sifatda mo'min kishida bo'lmoqligi shart bo'lgan, mo'minning go'zal sifatlarida bo'lishligi shart bo'lgan, Alloh yaxshi ko'radigan sifatda mo'minning qalbida, mo'minning sifatida javob bo'lishi kerak. Demak, har bir mo'min deyilganda aynan mana shu zikr qilingan o'ta mehribon bo'lish, o'ta sahiy bo'lish, doimo yaxshilik qilish, bu mo'minning xislatlaridan biridir. Mana shu bilan mo'min deganligini bilinadi. Mo'minning mo'min degandagi tushuncha darrov o'sha mo'minga nisbatan yaxshi sifatlar borligi tushuniladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizga mana shu o'sha uyimiz yurganda atrofimiz, havrimiz, yonlarimiz mana shularga nisbatan pokiza tutishlikka buyurgan. Hatto mana shu yo'lda yotgan aziyat beruvchi narsa shohshabba bo'ladimi, yo bir tosh bo'ladimi, yo'lda o'tuvchilarga xalaqit berib turgan narsani yo'ldan olib tashlashlik xatarga o'rnida o'tishligiga taqiq etishgan. Ya'ni imon tabul asa anil tariqi sadaqat. Yo'lda yotgan yutuvchilarga xalaqit beruvchi narsani olib tashlashlik sadaqadir deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ta'kid qiladiki, buyuradiki, yo'ldagi ozorli bo'lgan narsani olib tashlanglar. Endi bizlar qanaqa javob qilyapmiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning buyruqlariga itoat etyapmizmi? Yo'limizda yotgan o'tuvchilarga xalaqit berayotgan narsani olib tashlayapmizmi? Yoki aynan o'tishligi uchun xalaqit bersin deb qo'yib qo'yyapmizmi ko'chalarga? Mana demak, bilib olsak bo'ladi. Ko'cha ko'ylarimizni boshiga musorlar qo'yib qo'yamiz. Har xil turdagi iflos narsalar. Chiqindilarni ko'chaga chiqarib qo'yamiz. Yegan o'sha hamma tomonda o'sha iflos holatga keltirib qo'yilgani kim? Shuning uchun yo'llar iflos bo'lmaslik, unga chiqindilarni, har xil narsalarni tashlamaslikka demak dinimiz buyurganmiz. A'rof surasining 56 oyati mazmunida bismillahir rohmanir rohim va isloh qilingandan keyin yer yuzida fasod tinmang va undan qo'rqib tama ila duo qiling, albatta Allohning rahmati yaxshi qiluvchilarga yaqindir dedi Alloh. Alloh taolo bizlarga bu yer zaminni pok pokiza qilib Alloh berdi. Mana shunday pokiza qilib berilgandan keyin uni buzmanglar deyapti Alloh taolo. Uni iflos qilmanglar. Uni har xil chiqindizot tashlamanglar. Allohdan yolvorib tama bilan Allohdan so'ranglar. Agar kim shunday qiladigan bo'lsa Allohning rahmati unga yaqindir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu oyat karimaga muvofiq o'zini muborak hadislarida shunday bayon etadilarki, men uchun yerning hamma joyi sajdagoh qilib poklovchi qilib berildi dedi. Ana yer butun yer yuzi biz uchun, payg'ambarimizdan keyin ummat uchun sajdagoh. Qayerga ibodat qilsak peshonamiz
kelsek, o'sha joyni biz uchun Alloh taolo payg'ambarimiz va biz uchun pokiza qilib berdi, sajdagoh qilib berdi. Va o'sha yerni xohlovchi qilib berdi. Ya'ni suv bo'lmagan bo'lsa, g'usl vojib bo'lgan bo'lsa, g'uslimiz uchun, agar tahoratsizligimiz bo'lsa, tahoratsizligimizni ketkizish uchun bizlarga bu yerni xohlovchi qilib bergan. Mana shunday xohlovchi qilib berilgan, sajdagoh qilib berilgan yerga, zaminga bizning munosabatimiz qanday? Mu'minman, musulmonman deymiz, qilayotgan ishimiz qanday? Demak, o'zimizga xulosa qilmoqimiz kerak. Bu hadis-i sharif, demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlar uchun tuproqning pokligini va uni muhofaza qilish zarur ekanligiga ishora qildi. Shuningdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tinch, xotirjam paytda ham urush ketayotgan bir vaqtda ham daraxtzorlarni kesmaslikka buyurgan. Ya'ni ekilgan daraxtzorlarni kesmaslikka buyurgan. Demak, mana bu payg'ambarimizning buyruqlari ham aynan e'tibor berayotgan bo'lsak, yon atrofimizdagi bo'lgan tabiatga bo'lgan munosabatlari. Demak, bu o'z-o'zidan emas ekanligini tushunaylik. Bu Allohni yaratgan mavjudoti deb bilaylik va uni hurmat ehtiromini qo'yaylik. Behudadan behudaga o'sha dam olishlari deb turli o'sha ajoyib bir maskanlarga borib, o'sha joylarda daraxtlarni kesib, hamma tomonni iflos qilib, o'sha huzurlarda har xil o'sha chiqimlarni tashlab keladigan joy emas ekanligini bilmoqimiz kerak. Alloh taolo o'zining qalami Isro surasining 40-chi oyati mazmunida shunday ma'nolar qildi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Unga yetti osmonu yer va ulardagi kimsalar tasbih aytur. Uning hamdi ila tasbih aytmagan hech bir narsa yo'qdir. Lekin ularning tasbihi ne anlamazsizlar. Albatta u halim va sir mag'firat zotdir deb Alloh taolo o'zini maqtaydi. Qarang, mana shu nabodat jamoat deyapmiz, ko'z o'ngimizda atrofimizdagi bu mavjudot hammasi Alloh taologa tasbih aytadi. Bu tog'u toshmi bu? O'simlik daraxt zormi bu? Nima qo'shib qaralda dalardami u? Nima yegan narsa bo'lsa, hammasi Allohga tasbih aytadi. Lekin uni inson zoti anglamaydi. Anglamasligidan Alloh taolo ularning tasbihini anglamasizlar dedi. Uni biz bilmaymiz. Qanday holatda Allohga tasbih aytadi? Biz eshitolmaymiz. Eshitsak-da uni anglay olmaymiz, fahmimiz, farosatimiz, aqlimiz ojiz. Shuning uchun bu yaratilgan har bir narsa Allohga tasbih aytib turganiga uni qanday qilib buzishga aqlimiz sig'adi? Uni qanday yo'lga chiqarishga, uni yakson qilishga qanday vijdonimiz yo'l qo'yadi? Allohga tasbih aytish kelganda Allohni qoplar, Allohni yonini qilar. Subhanalloh, Alloh barcha ayb nuqsonlardan pokiza zot deya o'sha jamoat namozda tursin, hammasi Allohga tasbih aytadi. Ushbu oyat kalimasi butun borliq, barcha mavjudot Alloh taolaning ayb nuqsonidan pok
Kerak-kerakmiz oqizib qo'yamiz. Yoki mana oddiy bir tahoratxonamiz
Kim ki her bir namazdan keyin oyatul kursini o'qisa, uni jannatga kirishligi faqat
qanday holatda shoshilmasdan mana shu oyatni ko'rsatadigan tasbihatlarni qilib borsak, demak mana shunday bo'lgan ajrga, savobga inshaalloh ega bo'lamiz. Qaysi bir qavm Allohni zikr qilib o'tirsa, albatta ularni farishtalar qurshab olishadi va ularni rahmat o'rab oladi. Bir jamoa bo'lib Allohning zikrini qilib turishdi, tasbihatlarni aytib, tahlilotlarni aytib, duolarni turishdi. Mana Allohning rahmati qursa o'rab, butun farishtalar ularni o'rab turgan holatda bo'ladi. Ilohim mana shunday maqom martaba hammamizga o'zi nasib etsin. Ana rahmat ham bo'ldi. Siz aziz jamoadan duo so'rang. Masjidimizga yonlaridan infoq ehsonlar qilganlarni haqqiga duo qilamiz. Amir aka degan akamiz to'liq xatmona qilgan ekanlar, shu xatmonani shu jamoatga bag'ishlab bersangiz deb o'tirmasmigan ekan, inshaalloh oxirida inshaalloh bag'ishlaymiz. Mirza Rahim akamizdan Alloh dardiga o'zi shifo bersin. Mana shu masjidimizga ehson qilib gilam nabiy yuvib berganlarimizdan bor ekanlar, davom ber. Ko'p bir guruh opa singillarimiz ham har kuni bir kunda kalda qilmasdan mana shu masjidimizni supurib, tozalab, artib beradilar. Barcha shu ishlayotgan opa singillarimizni ham ikki dunyolarimizga salomat qilsin. Yosina bemorimiz ham begona ekanlar, Toshkentga ketayotgan ekanlar, sadoqat berganlar, bora shifo topib, mana sog' salomat oila qabriga kelsinlar. Shahboz ukamiz farzandlar ekanlar, ilohim o'zi xazinasini farzandi solih solihalar ato qilsin, qudratlarimizni hosil aylasin. Avvalo bu yurtimizni doimo tinch, hayotimiz esa xotirjam, hammamizni oqibatlarimizni o'zi qayta qilsin. Bu muborak kunni hammamizga qutlug' qilsin. Mana shu kun hurmatidan barchalarimizni mas'ul muddaolarimizni o'zi hosil aylasin. Bemorlarimizni dardlariga shifo bersin. Yo'lda yurishlarimiz, musofirlarimiz safardan o'zi bexatar qilsin. Boshidan mushkul turganlarimizni mushkulni o'zi oson aylasin. Xastalarimizga najot bersin. Yo'qsiz bechoralarimizga marhamatini nasib qilsin. Hammamizni oqibatlarimizni o'zi xayrli aylasin. Allohumma salli ala sayyidina nabiyyina Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Darvis atrofidagi turgan jamoatlarimiz oralari tarqoq holatda ekan, oro ochilib qolsa namoz makruh bo'lib qoladi.
Thank you.
الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن نورين علي المرتضى رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. يا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله، قد جاء في الأخبار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Hasan'dan ve Allah'a